Assalomu alaykum qadrli do'stlar, siz Amerika ovozining xalqaro hayot kundalik dasturini tomosha qilyapsiz. Studiyada men Odil Rozaliyev. Rossiyaning Ukrainada jang qilayotgan Wagner guruhi asoschisi Yevgeniy Prigozhinning aytishicha, Donetsk viloyatining Solidar shahri butunlay rus qo'shinlari nazoratiga o'tgan. Shahar Ukrain armiyasi qoldiqlaridan tozalanmoqda, ba'zilari asirga tushgan deydi. Prigozhinning o'zi Solidarga borgani ma'lum. Unga ko'ra Ukrain harbiylari qurshovga tushgan. Wagner guruhi yollanma jangchilardan iborat bo'lib, qo'shni Bakhmutga ham hujum qilmoqda. Solidarda deyarli butun imorat qolmagan. Artilleriya hujumlari, shiddatli janglar oqibatida shahar tekislangan. Solidarning qo'lga kiritilishi rus armiyasining bir necha oydagi ilk harbiy g'alabasi bo'ladi. Keyingi manzil oylab davomida taslim bo'lmayotgan Bakhmut. Ruslar uni Artyomovsk deb ataydi. Rossiya mudofaa vazirligiga ko'ra, Solidarning shimoliy va janubiy qismlari desantchilar tomonidan to'silgan. Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov rus qo'shinlari Solidar uchun janglarda ko'p odam yo'qotganini tan oldi. Taktik yutuqlar juda muhimdir, ammo ular qimmatga tushyapti, dedi u. Ukraina qurolli kuchlari Solidar rossiyalik askarlar qo'liga o'tgani haqidagi xabarlarni rad etyapti. Sharqiy harbiy qo'mondonlik so'zlovchisi Sergey Cherevatiyning aytishicha, rus qo'shinlari front chizig'ini yorib o'tgani yo'q. Janglar shiddati 2-chi jahon urushini eslatadi. Shahar Rossiya Federatsiyasi nazoratida emas, qattiq janglar ketyapti, dedi u. Cherevatiyga ko'ra, rus armiyasi sovet davridan qolgan ko'plab qurollar bilan jang qilyapti. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bugun Lviv shahrida bo'lib, Polsha va Litva rahbarlari bilan ko'rishdi. Andrzej Duda va Gitanas Nauseda Yevropada Ukrainani eng ko'p quvvatlayotgan eng rusofob prezidentlardir. Zelenskiy Polshaga Germaniyaning Leopard tanklarini, Litvaga esa samolyotlarga qarshi tizimlarni Ukrainaga yuborish qarorlari uchun minnatdorchilik bildirdi. Qo'shma Shtatlar Yevropa sharqidagi bu ikki ittifoqchisining mudofaa salohiyatini oshirishga yordam berish maqsadida Polsha va Litvaga M1 Abrams tanklari va Bradley zirhli jangovar mashinalarini yubormoqchi. Harbiy texnika Niderlandiyaning Flissingen shahridagi portga yetkazildi. Ukraina rahbari bugun Lvovdagi qabristonda bo'lib, dafn etilgan askarlarni xotirladi. So'ng qo'mondonlari bilan majlis qilib, chegara xavfsizligini, Ukraina shimoli-g'arbidagi vaziyatni muhokama qildi. Uning aytishicha, Ukraina bu urushda Rossiyaga yordam berayotgan qo'shni Belarusga ko'z-quloq bo'lishi kerak. Kiyevning ogohlantirishicha, Rossiya Belarus hududidan hujum boshlashi mumkin. Bugun Ukraina armiyasi chegarada harbiy mashqlar o'tkazdi. Shu bugunoq Rossiya va Ukrainaning inson huquqlari ombudsmenlari Tatyana Maskalkova va Dmitro Lyubinets Anqarada ko'rishib, Turkiya vositachiligida 40tadan harbiy asir almashishga kelishib oldi. Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on bilan uchrashdi. Rasmiylar gumanitar muammolar, fuqarolarga ko'mak berish xususida ham gaplashgani aytilyapti. Mexiko shahrida AQSh, Meksika va Kanada rahbarlari uchrashib, noqonuniy migratsiya va qora dori savdosiga qarshi kurash, Xitoy raqobati oldida o'zaro savdoni kuchaytirish, Rossiyaning Ukrainadagi urushiga qarshi birgalikda harakat qilish kabi mavzularni muhokama qildi. Biz haqiqiy hamkormiz. Xalqlarimizni xavfsizroq va farovonroq hayot bilan ta'minlash maqsadida o'zaro hurmat asosida birga ish olib boryapmiz, dedi prezident Jo Bayden. Biroq kun tartibidagi masalalar oson emas. Rahbarlar ularning yechimini turlicha ko'radi. Meksika prezidenti Baydendan iqtisodiy hamkorlikni oshirishni so'radi. Lotin Amerikasi va Karib dengizi mintaqasida beparvolik, ularni mensimaslik va unutish kabilardan voz kechish vaqti keldi. Bu Franklin Rooseveltdek erkinlik va ozodlikni targ'ib qilgan buyuk insonning yaxshi qo'shnichilik siyosatiga qarama-qarshidir, dedi Andres Manuel Lopes Obrador. Bayden uning bu so'zlariga javob berdi.
Qo'shma Shtatlar nafaqat yer sharining bu qismiga, balki butun dunyoga boshqa har qanday mamlakatga qaraganda ko'proq tashqi yordam ko'rsatadi. Afsuski, biz yolg'iz g'arbiy yarim sharga emas, balki Markaziy Yevropa, Osiyo, Yaqin Sharq va Afrikaga ham mas'ulmiz, dedi Amerika rahbari. Mexiko sammitida rahbarlar Shimoliy Amerika qit'asida yarim o'tkazgichlarni ishlab chiqarishdi, toza energiya bilan ishlashdi, qattiq chiqindilardan ajralayotgan metan miqdorini kamaytirishda hamkorlik qilish xususida gaplashdi. But it's simply, we are... Kuchimiz birlikda. Avtoritar rahbarlarning kuchga to'lishi global beqarorlik va narxlarning ko'tarilishiga sabab bo'lyapti. Oddiy odamlarga qiyin bo'lyapti. Dunyo katta mafhumlikka yuz tutyapti. Rahbar va do'st sifatida bir bo'lib, iqtisodiyotimizni kuchaytirish yo'llarini birgalikda izlashimiz kerak, dedi Kanada bosh vaziri Justin Trudeau. AQSh Meksika chegarasida noqonuniy migratsiya ham sammitda muhokama etildi. Rahbarlar qonuniy migratsiya yo'llarini xavfsiz va tartibli ravishda kengaytirish, hamkorlikda ish qilish, hukumatlar va xalqlar orasida aloqani yaxshilash kerakligiga urg'u berdi. Noqonuniy qurol, qoradori va inson savdosi umumiy tahdid ekanini tan olib, bu muammolarga qarshi birgalikda ishlashga kelishishdi. Sammit qo'shma bayonot yoki matbuot anjumanida olamshumul gaplar bo'lmadi, chunki uch tomonlama uchrashuvlarda kamdan kam holatlarda katta bayonotlar yangraydi yoki mavzular yechimi e'lon qilinadi. Muhokama qilingan masalalar murakkab va uzoq tarixga ega. Shu bilan birga rahbarlarning muntazam uchrashib turishi, joriy yil uchun ustuvor vazifalarni belgilashi muhimdir, deydi Washingtondagi Wilson markazi tahlilchisi Andrew Rudman. 2 yil davomida Efiopiyada milliy armiyaga qarshi jang qilgan Tigray kuchlari Afrika ittifoqi yetakchiligidagi tinchlik jarayoni doirasida og'ir qurollarni hukumat kuchlariga topshirishni boshladi. 2 noyabrda kelishilgan sulh bitimida Tigray qo'shinlarini demobilizatsiya qilish muhim ahamiyatga ega. Tomonlar shuningdek ijtimoiy xizmatlarni tiklashga, gumanitar yordamni jonlantirishga, milliy armiyaga yordam bergan qo'shni Eritreya harbiylarini mamlakatdan chiqarishga ham kelishib oldi. Eritreya sulh bitimini imzolamagan. Shunga qaramay, uning qo'shinlari o'tgan oy Tigrayning bir necha yirik shahrini tark etdi. Isyonchi Tigraydagi mojaro 100 minglab odamni og'ir ahvolga solib qo'ydi. Aholi ocharchilik yoqasida turibdi. Minglab odam nobud bo'ldi. Millionlab Efiopiyalik uyini tashlab chiqishga majbur bo'ldi. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Sizlar bilan kelasi gal ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Salomat bo'ling.